Assalomu alaykum qadrli do'stlar, qadrli obunachilar. Qo'chqor ishqibozlari, nasldor qo'ylar ishqibozlari. Bugungi videomizda sizlarga Farg'ona viloyati Marg'ilon shahar Toshloq tumani Kamina Toptum qo'y bozoridan narxlar chiqarishga harakat qilamiz. Juda ko'pchilik va Farhodjon Zahriddin cho'ponchini chiqarmaganingizga ancha bo'ldi. Bir video qilib chiqaring deganlar uchun mana Zahriddin cho'ponchi ukamiz yetib keldilar. Zahriddin. Assalomu alaykum obunachilarimizga. Tanjoni soqqini bormisiz? Bo'lar ekanim naqangi zo'r qo'chqorlar olib kelsangiz ham. Endi hozir ko'rib turganlaringiz mana shu qo'chqorlarimiz nech pullar masalan juda ko'pchilik nasliga so'raganda hamda ertaga xudo xolasa qurbonlik hayiti juda ko'pchilik zo'r qo'chqorlar so'yaman deb so'rashganda mana mana sizlarga zo'rlarini ko'rsatishga harakat qilaman. Eng qizig'iki quloqni ko'ryapsizlar kichkinagina eni bor. Unaqangi katta kesilgan hech qanaqa bas qurbonlikka yaraydiganlari hamda naslga uruqqa boqsalaringdan bo'laveradi. Narxi nechta pul yebichlari qanaqa hammasini video davomida sizlarga tushuntirib bir tanishtirishga harakat qilamiz. Shu ukamizdan ma'lumot olib yetkazamiz. Qiziqqan ishqibozlar pastda nomerlarni qoldiramiz. Bemalol murojaat qilasizlar. O'zbekiston bo'yicha dastavkalar bor ekan. Bo'lmasam biz video syomkalarimizni boshladik. Dummal qo'yaylik. Voy Zahriddinjon, qo'chqorlarni qasini olib kelibsiz-ku. Bu qasi deganimiz qoyila degani. Juda ham zo'rlari. Zahriddin, nechtish bular? Zonaga bulan 50% kısmı aksiyat tiş büzümegen 50% iki tiş dört tiş koyuluyor ama. Demek tiş büzümegen hem de tiş büzgen koç kollarımız. Hali bunlar da bakıyor dünyanın başı ya. Başı yayılıp getirirken de. Uzayım 3 aydan aşağıda yemde türüyen fakat zonaga. Ha sen uşağı bir tek görseteyelim. Uşağı görseteyelim. Vat canavar. Bana mesela uğurlukta bakıyor dünyanın başı ya. Zor böyle. Bir tek ağzını çıkıyor. 80 kilo litreyiyse fakat zonaga. Bana iki tiş. İki tiş. Kaçtan, toza kaçtan. Maşinada kep düştü. Optim o'zi olib keldiz ha? Ha bozor o'zi abjida chekeli o'zi hamma sekin yayilib kelyapti. Ha jonavor buni uzunligini ham. Endi Zahriddin bu asosiysida narxida bo'ladi. Cho'ponchiligizga borib narxini masalan qurbonlikka olaman degan akalarimiz bor. Hatto mana ko'rib tur yoqqan bo'lsa boqamiz degan akalarimiz bor. Narxini kelishtirib unaqa 3 millionni mani qo'rqitmay 3 milliondan arzon ayting. Yo, unday qilmang. Qurbonlikka bir skidkalarni qilib chiroyli qilib bering. Mana shu qo'yamiz 50 kilo hozir ham ko'p go'shti bor. Farhodjoniga 80 kilodan oshiq mana shu qo'yimiz. 85 kilolik qo'y. Xo'p, Zahriddin, nechta soni bor bitta? 60 ta. 60 tasi quyug'i suyug'i bitta joyga kelsa necha puldan beramiz? 6 mingga 3 million 400 mingdan Farhodjoniga. 3 milliondan ham deb bering. 3 milliondan tushmaydi Farhodjoniga. Oldi 4 millionlik qo'ylarimiz bor. Ko'rishingiz mumkin qo'ylar. Qo'ylar yomon emas, yaxshi optimiga ketsa deyapman. Voy kashdan jonavori. Kashdan so'raganlar. Mana kashdan so'raganlar, mana dumbasi ham holatlari joyida. Zahriddin, nech pul beraylik mashina o'ziga? Buni bo'lish narxi 400 dollar Farhodjon aka. 400 dollar? Ha, trevizi ham 80 kilodan oshiq, bo'y bastim 90 santimetr. Sal kelishtirib bering, 400 dollar qimmat aytyapsiz. Xo'p, eng arzon, eng kichkirasini olamansa nech pul, eng kattasini olamansa nech pul? 3 million so'mlik bitta ko'rsataylikda masalan. 3 million ustigini ushi, 3 millionligini. Semizlikni o'zingiz ko'ring, xolis gapiring mani. Obunachilaringizga xolis gapiring semizligini. E'tibor. Yaxshi. Ashu 3 million. Xo'p, 3 millionga oladigan bo'lsa, Andijonga dastavka qilib berasizmi? Kamida 4 tagina dastavkamiz bor Andijonga. Ha, hozir masalan, bular 4 tasini olib oladigan akalarimiz ham bordi. Qiyin-da uni hozir sanab berish 4 tasiga o'zingiz bilasiz. 2 dona bo'lsa, qatab 2 ta qo'shni bittadan olsa qurbonlikka yetkazib beraylik. 2 ta kamida 2 tagina dastavkamiz bor. 2 tagina dastavkasi bor. Endi hozir bularnaqa shunaqa qo'chqorlar boqish ilohim barchaga nasib qilsin. Dumbalarini qarang-da buni. Yemda turganlar ekanda bular-a? Shunaqa emas. Bularlar yemagan, Farhod aka bular emas yegan. Qo'chqorlar zo'r. Qo'li bob, nasl bob, ko'rasiz. Nech pul beraylik asinga? Ushagangiz. 400 dollar kami bor Farhod aka. Ya 400 dollar, dollar qilmang, sal kelishtiring. Cho'ponchiligingiz qatta qoladi. Xudo xolasa 4 million pastda. Ha, cho'ponchiligingiz qatta qoladi. Kelishtirib beramiz, telefon qilib so'rasiz. Aka, oldini qaytarasizmi? Yebichsiz, sog'ligi joyida hammasini. Xudo xolasa qurbonlikka ham, nasrga ham bo'laveradi hammasi. Hammasini endi bir quloqda qarang, quloqda baldaq bor. Bir cho'pon, to'g'ri. Yo'g'ida ham baldaq tushib qo'ygan, hammasini endi bor. Bir cho'pon qo'ylar ekan, bir cho'ponniki. Yetish, yebichlari yaxshi, yo'tallari yo'q, ha? Boqaman degan akalarimizga masalan, siz aytayotganlar turibdi-yu, Farhodjon. To'g'ri, jicha qimmatli qiladi-da siz aytayotgan dona olgan odamga 400 dollar deyapsiz, 400 dollar olib ular tanlab olishga, qo'ylarni tanlab olish 400 dollar. Xolaganini tanlab olish. Shunaqa.
Atak keliştirib berasiz. Keliştirib beramiz xudo xolasa. Telegram bor, WhatsApp bor, bemalol aloqa chiqib yuradi. Va Rossiyada obunachilarimiz ham qurbonlikka masalan qurbon qo'y so'yaman, uyga olib borib bering desalaring, uylaringga ham olib borib berish yuradi. Masalan, videosini taroziga totib, bo'y bastini o'lchab, quloqlarini hamma yo'ni ko'rsatib, sizlarga Telegramdan tashlashadi, yoqqan bo'lsa shuni Zahriddin ukamiz nomiga qo'y chiqarib, pul chiqarib yuborsalaring, uylaringga olib borib berish imkoniyatlari ham bor ekan. Mana xudo xolasa ertaga qurbonlik hayiti hozir videoda chiqaramiz, inshaalloh qiziqqon obunachilarimiz bemalol olaverasizlar. Dastlabki O'zbekiston bo'ylab bor. Xudo xolasa, trekvesiga ham tortib beraveramiz, Farg'onaga. Necha pullar beramiz trekvesiga? 45 ming so'mdan trekvesiga tortib beraveramiz. Hozir kelib tushdi shu holatida. 45 ming so'mdan tortib berilaveradi. Hammasi semiz qo'y, ko'ravering. Et tanjoni sog' bo'lsin. Barchaga nasib qilsinlar shunaqa qo'chqonlar boqsa. Nima deysiz Zahriddin? Barchaga nasib qilsinmi shunaqa qo'chqonlar boqish? Hamma barakat bo'lsin qolgan obunachilarimiz, muxlislarimiz. Bizlar qo'ylarni ko'raymiz semiz degan. Farg'onaga o'z xolis qo'l qo'yib aytaveraman, toshtirasiz. Ko'rdim, ko'rdim. Zahriddin qo'y zo'r. Eti bor. Yemda turgan qo'y ekanda, u bittada bir yemda turgan qo'y farqi bor-ku. Tanjoni sog' bo'lsin. Barakasini bersanglar Zahriddin. Hozir nomeringizni qoldiramiz, chiroyli qilib, narx-navosini yanada kelishtirib, yetkazib berasiz obunachilarimizga. Albatta, albatta. Farg'onaga kelishtirib beramiz. 4 ta Toshkentga ekamiz olsa yetkazib berasizmi? Beraveramiz. 4 ta, kamida 4 tagina Toshkent viloyatiga dastlab. 4 tonisi Toshkentga ham yetkazib beriladi, xudo xolasa. Zam olasizmi? Zam olasizmi? Mana hozir juda bozordan boshlandi, do'stlar. Sizlar ham shoshilib qolasizlar, barcha shunaqa qo'chqonlar qurbonlik qilishga nasib qilsin, shunaqa qo'chqonlar boqish nasib qilsin deymiz. Doimo sog' bo'linglar, keyingi videolarimizda ko'rishib qolguncha. Ha, bo'l sodalashayotganlarni ham olaveraman mana. Nech pulga berasiz ashinani? Sodalashinglar mana. 4,5 ga beraman aka o'zini yakkaga. Yo'li bor hozirroq. 4,5 va 37 ga berasizmi aka? Toshtirasiz, 50 kilo ko'proq kelar qo'yimiz, ko'ravering. 382 kilo kelgan. Ertalab qiziqishga mashinadan tushganda tortib ko'rishdi. Ey, kelishtirib Zahriddin? Yo'li bor aka, so'rayapsiz-da.